Salom alaykum, hurmatli youtuberlar, hurmatli tomoshabinlarimiz. Bugun sizlarga Bodoning yangi 3 g'ildirakli modelini bitta ko'rsatib chiqamiz. Hurmatli tomoshabinlar, ushbu skuterimiz Bodo Uzning 2024-yildagi eng qaynoq yangiliklaridan biri. Juda ham aqlli skuter. Nimaga aqlli deyapman? Takomillashtirilgan, obnovleniya versiya hisoblanadi. Skuterimizda hozirgi kunlarda ko'p kuzatilyapti. Leboy skuterda bolajonlarimiz chiqib turib, kanatda o'zida bo'lsa yo bo'lmasa kanatda o'g'irlab olib chiqib turib skuterda shunda o'tirib, ochib turib, gazni bosganlarda skuter yurib, u bu joyga urib, avariya holatida kuzatilyapti. Hozir bunda umuman naqa bo'lmaydi. Ya'ni bunda avtomatik parkovishni rejim bor. Skuter kalatda yoqqan taqdirlarda ham o'zi avtomatik parkovishni rejimga o'tib oladi. Gazni bosganlar endi yurmaydi. Shu ikkita tomimiz bosib qo'yib yuboramiz. Shundan keyin skuter harakatlanishda davom etadi. Ranglari och yashil, juda ham chiroyli chiqqan va sidenalari va orqa suyangichi 100% kojadan ishlangan yumshoq material. Uncha-munchaga yirtilib, yo bo'lmasam eskirib ketmaydi. Xo'p, 3 xil skorusda harakatlanadi. Power uchliklari ham va o'zini farrasi ham LED qilib ishlangan. Oldida korzinkalari bor, 6 ta akkumulyator bilan jihozlangan. To'liq zaryadka bilan 50-55 km masofa yurib bera oladi. Eng qulaylik tomonlaridan birini ko'rsatib o'taman. Ya'ni sizdan bir harakat bilan orqaga suramiz va ichidan bitta sidena oyoq tagidan ikkinchi sidena paydo bo'ladi. Ya'ni 3 kishini bemalol olib ketish imkoniyati bor. Oyoq torimiz, qo'llar, chap qo'l, o'ng qo'l torimiz mavjud. Ya'ni oyoqda muammosi bo'lsa, otaxonlarimiz uchun qo'l, qo'lda muammosi bo'lsa, otaxonlarimiz uchun oyoqda harakatlanish mumkin. Gaz qo'llar xohlasini filar kesalari chap qo'l o'ng qo'llarga ham o'tkazib berishimiz mumkin. Shunday qulayliklar ham bizda, ya'ni Bodo o'zida bor. 3 xil sidena. Bu masjidlarga bolalarni bog'chadan olib kelgani, namozlarga chiqib kelgani, choyxonalarga chiqqani juda udobni variant hisoblanadi. Mahallalarni ichida harakatlanadigan. Ya'ni bu sidenaning tagimizda ham yana bitta savati bor. Sidenani kirgizib turib yig'ilishlari ham juda oddiy va oson. Oldiga surgan taqdirimizda ham orqasidan o'zini yashig'i ham chiqib keladi. 7220li 6 ta akkumulyatorli motor miyasi 500 watt qilib ishlangan. 3 xil balon, ya'ni 310 diska balonda joylashtirilgan. Skuterimizni bitta haydab ko'rib beramiz. Razgonlari ham zo'r. To'liq skorisi 35-40 km soat. 3 xil skoris. Xo'p, pultlardan ham zavod qilsa bo'ladi mana. Zavod bo'ldi o'zi. Skuterni xarid qilmoqchi bo'lganlar kommentariya narxlarini kutib qolishsin. Istamoqchi bo'lganlar pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsa, albatta yetkazib berish xizmatimiz ham bor. O'zbekiston bo'ylab 18 filialimiz bor. Bodo'z, hammaga rahmat.